Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Eng katta kamchilik bu "men" deyish. Men, faqat men deyish. Eng katta xato. Biz deyish kerak. Mana shu bir kosa ovqatga siz ham to'yasiz, men ham to'yaman. Oshib ketsa, zo'r yesa, ikki kosa yeysiz, qorningiz to'yadi. Mana shunday qilib, mana shu beshala panjasini oldiga tiqib olib so'rmash kerak. Bir-biriga yordam beradigan, odamiylik qiladigan, bu mana shu O'zbekiston fuqarosi deb turib pasportiga ega bo'lgan har bitta inson seni akang, ukang, bittamiz, biz bir tanmiz degan g'oyani singdirib yuborish kerak. Sog'lom fikr yuritadigan qilib oiladan, vatan ostonadan boshlab, oiladan ana shu katta ota-onalar vatan tuyg'usida tushuncha berib borish kerak va o'zini shakllantirish kerak. Fikr yuritib, hech bo'lmaganda bir kunda bir soat kitob o'qish kerak. Bir soat bo'lmasa, yarim soat kitob o'qing. Vatanni sevmoq iymondan. Beshikdan to qabrgacha ilm o'rgan degan. Ilmli odam, fikr yuritadigan odam xor bo'lmaydi. Ilmsiz, ruhiy nosog'lom, aqli noqislar mana bir-birini o'ldirib ketgan, poyezd yo'liga tashlab ketgan yoshlar o'rtasida bo'layotgan jinoyat-da. Ana shular oilasida tarbiya bermagan, ana shu mas'ullar ishlamagan. Bu kun o'tsinga yashaversak, hayotda hech narsa qoldirib ketolmaymiz o'zimizdan. Kelajak avlodni yaxshi tarbiya qilib, butun agar birlashsa boru, birlashsa hech kim yengolmaydi birlashganda. Agar bunaqa tarqoq bo'lsa, u terib otaveradida, terib otaveradi. Nishondagida u bir chachilib ketgan, уже ayrilgan ayiqqa, bo'lingan bo'riga deganday, bir tana bir jam bo'lib, men deb emas, biz deb, ana shu siz o'zingiz rivojlanyapsizmi, ana shu bitta sherigingiz bormi, faqat men bo'lib ketay deb emas, bir insonga imkoniyat berishda harakatini qilish kerak hayotda. Mana shu inson ham hayotini tiklab olsin deb bir-birini muvaffaqiyatga tortish kerak. Muvaffaqiyatga. Faqat men bo'lay, men bo'lay emas, bular ham bo'lsin deyish kerak inson. Boyliklarni jamlab qo'ygan hamma inson tashlab ketadi. O'shaning uchun kelajak avlodni ruhiy sog'lom qilib, tarbiya qilib berish kerak. Jamiyatga yaxshi kadrlarni yetkazib berish kerak. Alloh xayrli qilsin. Salomat.